Bunaqa tayinlangan vinegret bo'lib qolmadi. Bunaqa tayinlangan vinegretda diabetiklar ham yesa bo'ladi. Sabzilar ham kokil qilib to'ralgan o'zi ham boru. Квашеный kalom. Sho'rva botiring. Lo'laga. Ko'pchilik bilmaydigan joyi limon sharbati. Olma sirkasi, ta'bga qarab solamiz buni. Ustidan горох imizni yumratib yuboramiz. Salatga yoniga qo'shiladi o'zi, bilasizlar. Salatlarga yog' qo'shilishini sababi oshqozon ichaklarga tushgandan keyin transport vazifasini bajaradi yog'. Vitaminlar прямой tushib ketmasligi uchun, yaxshi singishi uchun, vitaminlarni olib qolishi uchun yog' ishlatiladi. Hamma vinegretga укроп кашницу ishlatadi. Man петрушка solaman faqat. Петрушка lar yuvib quritilgan hammasi. Yetirlar. Петрушка ni yuvmasdan solding demanglar. Kamera olib kelchi.